O'qituvchi ular faqat dars beribgina qolmay, balki butun umri davomida qalbdan qalbga nur ulashadi. Yuzlab, minglab shogirdlar taqdirida o'chmas iz qoldiradigan bunday insonlar orqali jamiyat rivojlanadi. Kelajak poydevori barpo etiladi. Hozirgi lavhalarimizda ham ana shunday halol mehnati, mehri va bilimga bo'lgan sadoqati bilan yuraklardan joy olayotgan fidoyi ustozlar haqida so'z boradi. Bu inson qo'liga qalam, yuragiga esa mehr olgan. Uning kundalik ishi faqatgina o'quvchilarga ta'lim berish emas, balki kelajakni tarbiyalashdir. Bu ustoz, bu o'qituvchi. Inson butun hayoti davomida unga ta'lim bergan, harf tanitib, qo'liga qalam tutqazgan birinchi ustozini yodidan chiqarmaydi. Surayyo Sultonxo'jayeva ham Zangiota tumanidagi 40-sonli umumta'lim maktabida 20 yildan buyon boshlang'ich sinf o'quvchilariga ta'lim berib keladi. Yoshligimdan bolalarni yaxshi ko'rardim. Bolalar beg'ubor. Yo bolalar shifokori bo'laman deb niyat qilgandim yoki o'qituvchi bo'lib. Lekin oilamizda mendan katta opalarim shu kasb egasi bo'lganligi sababli ularni o'qish jarayonlarini, ishlash jarayonlarini kuzatib borib, keyin shu boshlang'ich sinf o'qituvchilikka yo'naldim. O'qituvchilik kasbi juda ham ulug' kasb, lekin mashaqqatli kasb. Mas'uliyat bizani doimo sergaklikka chaqiradi. Juda ham katta mas'uliyat bu farzandlarimizni, vatanimizni, xalqimizni kelajagi qo'limizda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ham maktab bu eng muhim muassasa, o'qituvchi esa eng muqaddas kasb egasidir deb ta'rif beradilar. O'qituvchini esa nur taratuvchi shaxsga o'xshatib qiyoslaydilar. Biz mana shu ta'riflarga munosib bo'lib, mehnat qilib, albatta ularning ishonchlarini oqlashimiz shart. Har qanday sohaning ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, ammo ustozlik kasbining mashaqqati boshqa kasblar orasida anchayin yuqori. Lekin o'qituvchi uchun shu mashaqqatlar unutilishida shogirdlarning kichik bir yutug'i ham yetarli deydi qahramonimiz. O'quvchilarimiz yaxshi natijalarga erishganida, oliygohlarga kirganda, ixtisoslashgan maktablarga, prezident maktablariga o'qishga kirganda biz sharafli kasb mas'uliyatini bajarishda ozgina hissamizni qo'shganimizni sezamiz. Shu sinfda masalan 30 ta o'quvchi bo'lsa, shu farzandi bo'lib ketadi o'qituvchini. Uyga borsak ham o'shalarni xayoli bilan yuramiz. Maktabdan chiqib uyga eson-omon yetib bordimmi yoki kim yo'qolsa darrov xabar olamiz. Ulardan umuman biz xoli bo'la olmaymiz. Har bir ustozning yuragida ulkan mehr, sabr-toqat va mas'uliyat bor. O'qituvchi faqat kitobdagi bilimni emas, balki hayotiy tajriba, insoniylik, halollik va yuksak qadriyatlarni ham o'rgatadi o'z o'quvchilariga. Uning birgina iliq so'zi, maslahatidan butun bir inson taqdirida ijobiy o'zgarishga erishish mumkin. Ayniqsa bu boshlang'ich ta'limda tahsil olayotgan o'quvchilar uchun eng muhim bo'lgan jihat. So'ray ustoz bizani birinchi sinfdan beri o'qitib kelyaptilar. Maktabimizdagi eng yaxshi o'qituvchilardan bittasilar, yaxshi dars o'tadilar. Bor bilimlarini bizga beradilar. Suray ustozni yaxshi ko'raman. Men katta bo'lganimda tadbirkor bo'lmoqchiman. Hozirda mazkur maktabda 1000 nafardan ortiq o'quvchi tahsil oladi. Ularga Surayyo Sultonxo'jayeva singari 56 nafar jonkuyar ustozlar dars berib kelishmoqda. 5 ta oliy toifali o'qituvchimiz, 7 ta birinchi toifali, 22 ta ikkinchi toifali ustozlarimiz bor. Surayyo To'rayevna haqida gapiradigan bo'lsam, nihoyatda kamtarin inson. Birinchi ish faoliyatini maktabimizda psixolog sifatida boshlaganlar. Shuning uchun bo'lsa kerak, o'quvchilar hammasi juda ham odobli. 5-sinfga keladigan bolalarimiz ichida boshqa sinflarda bor ba'zan muammoli, bularda unaqa muammoli bolalar kelishmaydi. Qariyb 20 yildan beri mana boshlang'ich sinfda o'quvchilarga dars beradigan bo'lsalar, doimo izlanishda. Ko'pincha mana shu sinfdan chiqqan o'quvchilarimiz matematikadan kuchli bolalar chiqishadi. Sababi ko'proq bular mental arifmetikaga qiziqarlar, keyin husnixatiga ham alohida e'tibor beradi. Har bir muvaffaqiyatli shaxs ortida ustozning saboqlari, mehnati va duosi bor. Shu bois ular bergan bilim umrimiz davomida bizga yo'ldosh, to'g'ri yo'lni topishimizda esa ko'makdoshdir. Gulijon Noraliyeva, Nurdavlat Ilyosov, Sherzod Xo'jabaxtiyorov, Poytaxt.